qadrli xorijiy mamlakatlarda istiqomat qilayotgan tashabbuskor o'z fikr va so'ziga ega vatandosh yoshlar endilikda vatandoshlar jamoat fondi xorijiy mamlakatlardagi o'z volontyorlari safini yanada kengaytirmoqda biz bilan yaqindan ishlashga istiqomat qilayotgan mamlakatingizdagi vatandoshlarimiz hayotiga oid voqeliklardan muntazam xabardor etib borishga shuningdek loyihalarni amalga oshirishga ishtiyoqingiz bormi u holda bizga murojaat qiling buning uchun siz quyidagi manzilga o'zingiz haqingizdagi ma'lumotnoma va ijodiy ishlaringizni yuboring hamda volontyorlarimiz safidan joy oling volontyori sifatida ko'plab loyihalarni amalga oshirdim va ishtirok etdim bundan faxrlanaman valontyor sifatida yaponiyadagi tengdoshlarimiz hamda ilmga xarsligi bor yoshlar bilan birgalikda mutolam madaniyatini kengaytirishga harakat qilmoqdamiz vatandoshlar jamoat fondi volontyorlar safidan joy oling vatandosh sifatida muhim yangiliklardan xabardor bo'ling safimizga qo'shiling va faolligingizni oshiring siz ham safimizga qo'shiling vatandoshlarga oid xabarlar bilan sahifangizni yoritib boring tashabbuskor yangi g'oyalarni amaliyotga tadbiq etishga ishtiyoqi bor vatandoshlar fond tomonidan muntazam ravishda rag'batlantirilib boriladi sizlarni o'z safimizda ko'rishdan mamnun bo'lamiz